Keling, Yusufbek. Mana o'g'lingiz. Pahlavonday shirin. Mana, chiroyli pahlavonday o'g'il. Ko'tarasizmi? Yo'q, qo'rqaman. Nega, ko'taring? Yo'q, uyga chiqsin, Qarang ozgina katta chiroyliligini. bo'lsin. Ma, bolangiz sog'lom, xudo xolasa. Voy, Yusuf aka. Yotaver Zaynab, turma. Yaxshimisan? Yaxshi. Hech qayerga og'rimayaptimi? Yo'q. Yuring endi, glavvrach ko'rmasin. Siz o'zi iltimos qilganingizga olib kiruvdim. Gap eshitib qolmaylik, yuring. O'zini kiyimlarini nega kiydirmadinglar hozir? Salqinlik qildi. Siz olib kelgan kiyimlaringiz yupqaroq ekan. Adyolga o'rab qo'ydim. Bolaga issig'i yaxshi-da. Onasini qornida issig'i yotgan bola. Xo'p. Shu yerdaman. Telefon qilaman.